He who opens a school door closes a prison. Victor Hugo. Ya'ni u kimki maktab eshigini ochsa, qamoqxona eshigini yopadi degan ekan Victor Hugo. Assalomu alaykum, men Hojimuhammad Nusratov, PDP Academy'da Ingliz department rahbariman. Ingliz tili ko'p narsani o'zgartiradi. Har birimizning shaxsiy darajamiz bor va ushbu darajamizni tinimsiz ravishda ko'tarib borsak, demak biz rivojlanyapmiz. Va bu narsa shaxsiy rivojlanish deyiladi. Ingliz tili o'zimizni shaxsiy rivojlanishimizning birinchi qadamidir. Va ikkinchidan, har bir sohada agar siz yetuk mutaxassis bo'lsangiz, yaxshi daromad qilasiz va baxtli hayot kechirasiz. Yetuk mutaxassis bo'lish uchun sohangiz oshpazlikmi, etikdozlikmi, sartaroshlikmi, savdogarlikmi yoki boshqa kasblar, o'sha kasblardan har birining eng yetuk mutaxassisi, eng kuchli mutaxassiga aylanish uchun dunyodagi eng yetuk mutaxassislar bilan fikrlaringiz almashib, bilimlaringizni o'rtoqlashingiz kerak bo'ladi. Va dunyodagi eng yangi materiallardan, eng yangi ma'lumotlar bazasidan yangicha taktikalarni o'rganishingiz kerak bo'ladi. Bu uchun sizda kalit faqat ingliz tili. Uchinchidan, hozir ko'p aytamiz, pul asosiy maqsad bo'lmasin. Pul qachon asosiy maqsad bo'lmaydi? Qachonki pul yetarli bo'lsa. Pul yetarli bo'lishi uchun ingliz tilini bilish kerak yana. Nima uchun? Hozirda ingliz tilini juda yaxshi bilgan kadrlar ish izlamayapti. Ya'ni ularga korxonalar muhtoj. Ingliz tilini yaxshi o'rganish har taraflama kerak. Shaxsiy rivojlanishingiz, yetuk mutaxassis bo'lishingiz va daromadingizdagi o'zgarishlar ingliz tiliga bog'liq ekan. Nima uchun o'rganish kerak emas?